Assalomu alaykum barcha-barchaga. Mubofaqan Mubofaq kanali. Biz bugun mana ko'chadamiz, Mahmudxon sinimizga kirganmiz. Boburjon ukamiz. Demak, hammamiz birgalikda. Zohir Hoca, Umidjon. Yaxshimisizlar? Ommabop, hammabop kanali. Nimaga? Men so'zimni qaytaryapman. Qalaq beryapsiz. Ha, uni men tekst berib turaman o'zim. Feruza Mustafayeva nimaga o'zgarmagan? Nimaga shunaqa doimiy chiroylisiz? Sabab bormi? Game. Aybing seni onang chiroyli tuqqan. To'xta. Biz tayyormiz? Mana chiqir. Nimani bersang bo'lardi tekstni boshlaymiz. Ammo bob va hamma bob kanalda bizni kuzatib boring, bizga obuna bo'ling. Sog'likda, omonlikda ko'rishamiz.